Dar haqiqat muhtaram birodarlar, mana kelajagimiz yoshlar qo'lida deymiz. Shu jamiyatni barqaror bo'lishligi, jamiyatimizni taraqqiy topishligini hammasi shu yoshlarga bog'liq deymiz. Lekin bu yoshlar ilmli bo'lsa avvalo, salohiyatli bo'lsa ular, oq-qorani tanisa, adabli bo'lsa, axloqli bo'lsa, yaratgan Rabbisini birodarlar bu farzandlar tanisa, ana keyin bu jamiyatlar, bu yurtlarimiz, mamlakatlarimiz kelajakda albatta obod bo'ladi. Endi bu yoshlarimizni shu ta'lim olishligi, ilmiy salohiyatini oshirish uchun albatta ularga kerakligicha shart-sharoitlar va imkoniyatlar yaratib berish siz bilan biz albatta burchimiz. Ularni albatta yosh ular, g'or ularni qiziqtirib, targ'ib qilib, yoshligidan ilm ma'rifatga qiziqishini, rag'batini, demak, albatta hammamiz oshirib borishimiz kerak. Bugungi kunda muhtaram birodarlar, ba'zi bir ota-onalar u ilmga qiziqtirish, ilmga yo'naltirish u yoqda tursin, o'qiyman, ilm o'rganaman degan farzandlarini kerak bo'lsa ilmdan to'sayotgan ota-onalar ham bor. Qancha-qancha farzandlar yig'lab kelyapti oldimizga. O'qiyman desam, maktabga borma, repetitorlikni yig'ishtir, bor ko'chib bozorga borib pul topgin. Bor hunar o'rgan, yig'ishtir o'qib nima bo'larding deb deydi. O'qishdan, ta'lim olishlikdan meni ota-onalarim to'syapti deydi. Vaholanki haligi yoshlarda zehni, zakovati, ilmga bo'lgan qiziqishi birodarlar katta. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlarini muborak hadis shariflarida marhamatlari bor ekanki, bir ota-onalarga vayl bo'lsin farzandlari sababidan debdilar. Vayl bo'lsin, holiga voy bo'lsin ularni, jahannam bo'lsin bir ota-onalarga farzandlari sababidan. Nima uchun bunday dedilar? Hadisni davomida aytadilarki, shunday ota-onalarki farzandlarini ilm o'rganishdan to'sardilar, dunyo matosini ko'zlab degan ekanlar. Pul topsin, to'rtanga topib kelsin, ro'zg'orni eplasin deb ilmga, ma'rifatga yo'naltirmasdan, aksincha ilmdan to'sgan ota-onalarga vayl bo'lsin debdilar. Eng yomon narsa birodarlar, yoshlarni ilm olishlikdan to'sish ekan. Hadislarda, kitoblarda keladi, har kun shayton o'zini iblis shayton vachchalarni to'plab so'rar ekan, nima ish qilding san desa, ha men birovni ichkizdim, sen nima qilding, birovni zinoga bordim, hammasi o'zini ishini aytar ekan. Shunda bittasidan so'rasa, haligi shayton vachcha aytar ekanki, iblisga, kattasiga, bugun men bir yosh yigitni ilm olishlikdan to'sdim. O'shanga kitob ochtirmadim, Qur'on o'qishiga qo'ymadim, ilmini ziyoda qilishlikdan men to'sdim desa, ke baqa o'tir, yonimga kelib o'tirgin, seni joying betta to'rida deb yoniga olar ekan. Shayton xursand bo'ladigan ish birodarlar, ana shu farzandlarni ilmdan to'xtashligi, ilmdan ota-onalarni farzandini to'sishligi shaytonni demak eng xursand qiladigan ish ekan. Demak muhtaram birodarlar, shu jamiyatimizni taraqqiyoti shu farzandlarimizga bog'liq bo'lsa, albatta ularni ilmga yo'naltirishimiz va ularni targ'ib etish bilan bir qatorda bu farzandlarni ilmdan chalg'itadigan, umrini, aqlini zoyi qiladigan illatlardan saqlashlik, ularni muhofaza qilishlik ham siz aziz otalarni, onalarni albatta nimasi ekan, muhtaram azizlar, vazifasi hisoblanar ekan.